tta olimni fikri bilan man shuni yakunlamoqchiman david frimen u aytganki odamlarga do'zaxga kirish kirmaslik tanlovini o'zlariga qo'yib beringlar degan o'zi kiradiku kirsa bu juda katta olimlar bekordan aytmagan bu jamiyat rivojlanishi uchun katta ahamiyatga ega bo'lgan narsalar shuning uchun o'zini diniy o'lchovlari o'zini uydagi anaqa qarashlari bilan jamiyatga biz o'lchab qo'yishga yo'l qo'ymaymiz chunki qonun bor tamom biz xudbiylik jamiyatda <skrisa> yashamayapmiz do'zaxga <imlo> tushsang tushur deyapti <tactical> hozir ba'zi odamlar chiqib odamlarni o'ziga qo'yib ber deyapti da'vat qilma deyishyapti amru maruf qilma deyapti tuppa tuzuk amaldorlar shu gapni gapirib chiqyapti biz bunga rozi bo'lmaymiz biz hech qachon musulmon birodarlarimizni do'zaxga tushishga rozi bo'lmaymiz alloh taolo bizga <imlo> ikkita farzni alohida yukladi amru ma'ruf nahi munkar ammo bular <imlo> da'vat <imlo> qilayotgan narsa <imlo> sen <imlo> gapirma deyapti to'g'ri bitta ikkita ahli ilm qattiq hissiyotga berilib gapirgani bilan butun imomlarni da'vat yo'lini to'sishga kim vakolat berdi u odamga alloh subhana va taoloning amriga qarshi chiqishga jur'atni qayerdan olyapti u odamlar biz hech qachon odamlarni do'zaxga tushsang tushaver deb tashlab qo'ymaymizku noto'g'ri ish qilayotgan odamni ko'rsak indamay ketishimizni talab qilishyapti ular aroq ichayotgan odamni ko'rsak gapirma deyapti ichsa ichaversin deyapti zino qilayotganini ko'rsang ishing bo'lmasin o'zi qilyaptiku qilsa deyapti shuni bizdan talab qilyapti bunday jamiyat rasvo jamiyat bo'ladi biz xohlagan biz oldimizga maqsad qo'ygan davlat rahbarining siyosati asoslangan ko'zlangan jamiyat bu kishilik jamiyati odamlar bir biriga yordam berishi kerak bo'lgan yaxshilikka ulashgan yomonlikdan ya qaytarilgan qaytargan bir jamiyat bo'ladi hech qachon hudbin egaist bir jamiyat qurmaymiz va unga rozi bo'lmaymiz shuning uchun amri maruf nahiy munkar bo'ladi nima uchun bo'lmasa o'tirib hozir meni gapimni eshityapsiz sizni hech kim majbur qilmayapti qalbingizdagi iymon islomga bo'lgan targ'ib yoki rag'bat mana shu narsa sizni bu joyga ushlab turibdi rasulullohni sunnatlariga ergashish ilm olishga bo'lgan rag'bat sizni bu yerda ushlab turibdi boshqa narsa emas xuddi mana shu narsaga qarshi chiqish bo'lyapti yuqoridagi gaplar albatta u bir odamning bir amaldorning gapi o'ylamang bu davlatni siyosati bizni davlatimiz siyosati unday siyosat emas u bir nari borsa bir vazirning o'zining fikri u nari borsa bir vazirlikning maqsadi manhaji bo'lishi mumkin ammo davlatimiz siyosati unday emas prezidentimiz davlat rahbari dindorlarga ahli ilmlarga suyanganlar yordam so'ragan